Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murod kanalini kuzatib borayotgan mijozlarimiz. Bugun 5 sotuv Sergeli o'zgarishda joylashgan yangi obyektimiz. Ko'pchilik bizdan bir qavatli hovli yo'mi deb so'rashardi. Mana sizlarga zo'r idealli bir qavatli hovlini topib qo'ydim. Fasadimiz mana shu 16 metr hovlimiz va mahallamizning ko'rinishi. Tupik mahalla, ya'ni eshigingizning tagidan mashina o'tib-o'tib shovqin suronli umuman bo'lmaydi. Tinch mahalla. Hozir nimasiligi ichkarisini endi birma-bir ko'rsatib tanishtirib o'taman. Bismillahirrohmanirrohim. Kirib keldik, darvozaxona, ikkita mashina bemalol sig'adi. Fasadlarimizni, remontlarimizni osvejit qilib qo'yilgan. Kirib keldik, shunda tepamizda bolxonasi bor o'zini, bu yerda ikkita xonamiz bor va kirganimizda to'g'rimizda bo'lsa chiroyli shunaqa yashil maydon qilingan. Juda chiroyli chiqqan, u ham ko'rayotganingizdek restavratsiya qilinganida juda boshqacha bo'lib turibdi. Asosiy bu yerda bitta katta zalimiz joylashgan, zinadan chiqiladi. Nechinchi yil qurilgan bo'lsa ham-chi, shu mana bitta terrasasi bor o'zini. Terrasa, ya'ni oilaviy bu yerda ani dam olib, bu yerda ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yasizlar va shunday yonida bo'lsa bitta katta zalimiz joylashgan. Katta zal, patologlarimiz ham baland-baland va bu zalimizni bo'lsa oynalari shunda ko'cha tarafga qaragan. Bir qavatli uyni yaxshi ko'radiganlar videoga shu joyda sizlar like bosib qo'ying. Yaxshi niyat qilib, eng kamida xuddi shunaqa xonadonlarda yashash nasib qilsin. Mana bu akfalarimizni rangi ham cho'mli, fasadimizni oppoq bo'lib juda chiroyli chiqqan xonadonimizni mana shu tarafining tagida podvalda joylashgan va endi bo'lsa mana shu etak qismimizdagi xonalarimizga o'tamiz. Bu qishki oshxonamiz remontlari ko'rayotganingizdek yangi osvejit qilib qo'yilgan, mebel texnikalarigacha qo'yilgan. Patologlarimizda natijadan patolog yonib turadigan bo'lib juda chiroyli chiqqan. Keyin bo'lsa bu yerda sanuzelimiz joylashgan, o'zini kotelnisi bilan ichkarida bo'lsa ham unitas ham chashigan unitaslarigacha qo'yilgan. Keyin shunday yonimizda bo'lsa vannamiz joylashgan ichkari tarafda, ya'ni sanuzelimiz bilan vannamiz razdelni qilingan. Keyingi xonamiz bu xohlasangiz ka kabinet, xohlasangiz kak sifanli sifatida foydalansangiz bo'ladi. Va pastki qismimizga o'tadigan bo'lsak, bu birinchi xonamiz kak detski uchun mo'ljallangan. Keyin shunday yonida bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni. Ko'rayotganingizdek, bu yerda ham hamma o'zini mebellari qo'yilgan. Akamning aytishlari bo'yicha mebellari hammasini turetskisini zakaz qilingan deb aytdilar. Bu yerda ota-onalarga spalni, yonida bolalarga spalni qulay qilingan. Yosh bolalar bo'lsa yonligisida bo'lishadi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu kirishimiz bilan o'rtada bitta xolimiz joylashgan, kak mali zalam desak bo'ladi va kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa bu yana bitta spalnamiz joylashgan. Buni spalna xohlasangiz kabinet sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va bu yotoqxonamizni bo'lsa o'zini ichida sanuzeli bilan joylashgan. Bu yerda sanuzeli mana dushvayalari bilan qilingan. Juda chiroyli chiqqan proyekt 5 sotuq Sergeli o'zgarishda joylashgan hovlimizni endi ko'pchilik o'zi bo'ldi yangi Darxon mahallasi ham deb atashadi. Keyin yana bitta savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Nimaga videoga like bosing desak, like bosasizlar, like bosing deb aytmasak, umuman like bosmaysizlar. Bu xonadonimizni sotilyapti, siz videoga like bosib qo'yishni unutmang. Men bo'lsa joy egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdim.